Bugun butun dunyoda bo'lgani singari yurtimizda ham COVID-19 ga qarshi emlash jarayonlari amalga oshirilmoqda. Respublikamizga olib kelingan vaksinalarning ilk miqdori cheklanganligi sababli dastlab yuqish xavfi yuqori bo'lgan fuqarolar emlanadi. Undan keyin esa aholining boshqa qatlamlari ham qamrab olinishi rejalashtirilgan. Fuqarolarning jamoat joylariga borishi, navbatda turishi virusning tarqalishiga keng yo'l ochishi mumkin. Ushbu holatning oldini olish maqsadida koronavirusdan vaksinatsiya onlayn xizmati ishga tushirildi. Mazkur xizmat vaksina olish uchun elektron ro'yxatga turish imkoniyatini beradi. Buning uchun my.gov.uz saytiga kirib, qidiruv satriga xizmat nomini kiritasiz yoki bosh sahifaning yuqori qismida ushbu xizmatga o'tiladi va mazkur sahifada siz o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olib, xizmatdan foydalanishingiz mumkin. Jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqamini kiriting va tekshirish tugmasini bosing. Ta'kidlab o'tish joizki, hozircha yuqish xavfi yuqori bo'lgan fuqarolardan boshqalar ro'yxatdan o'ta olmaydilar. Agarda siz belgilangan ro'yxatga kirsangiz, keyingi qadamga o'ta olasiz. Keyingi qadamda emlash sanasi tanlanadi. Shundan so'ng vaksina olishga yozilish muvaffaqiyatli tasdiqlanadi. Vrachlik punkti xabaringizni olganidan so'ng birinchi emlash sanasi ko'rsatilgan SMS xabarini jo'natadi. Emlash oralig'i 28 kun bo'lib, sizga 27-chi kuni ikkinchi emlanish sanasi to'g'risidagi SMS xabar keladi va shu tariqa mazkur jarayon 3 marotaba takrorlanadi. Portalda emlash holatini ham tekshirishingiz mumkin. Barcha bosqichlar muvaffaqiyatli amalga oshirilganidan so'ng emlash tugatilganligini tasdiqlovchi sertifikatni tizimdan yuklab olishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, COVID-19 vaksinasini dastlab yuqish xavfi yuqori bo'lgan aholi qatlami olishi mumkin. Bular 65 yoshdan katta bo'lgan keksalar, tibbiyot xodimlari, surunkali kasalligi bor aholi qatlami, pedagog o'qituvchilar, maktabgacha ta'lim tizimi xodimlari, harbiy xizmatchilar va ichki ishlar xodimlari. COVID-19 ga qarshi samarali himoya vositasi bu vaksinadir. O'zingiz va yaqinlaringiz salomatligiga befarq bo'lmang. my.gov.uz elektron hukumat xizmatlarining oson yechimi.